Hammaga yo'llanma, assalomu alaykum aziz O'zbekiston, sizlar bilan yana Habibullayev Ulug'bek. Bugun sizlarga qanday qilib YouTube'da banner yasashni o'rgatib ko'rsatib bermoqchiman. Oson va qulay yo'llari bor. Qiziq bo'ladi degan umiddaman ko'p YouTuberlar, bloggerlar uchun. Tak, agar qiziq bo'lsa, videorolikimizni oxirigacha tomosha qilamiz, yoqsa like va kommentariy qoldiramiz. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Biz boshladik, do'stlar. Tak, men hozir Яндекстан кирама. Крутые картинки. 24. Нет. 25, 60. X. 14, 40 деп жазылады. Ва найтини басамыз. Бу жерде ар хил картинкалар келип чыгады. Масалан, мана биринчиде турган таңлаймыз ва скачать деген жой бар, скачать кылып алабыз. Эгер скачать кылып болмаса, ekranga kirib, ekran screenshot qilib olishingiz mumkin. Tak. O'rta bilan chiqib ketdik. Bizda razmer foto degan mana bunaqangi programma bor. Silkasini opisaniyada va kommentariyada zakreplet qilib qo'yaman. Bemalol Play Market'dan skachat qilib olishingiz mumkin. Tak. Bu yerda mana shirina bor, visota bor. Shirinani 25 60 deb yozamiz. Visotaga 14 40. Keyin mana bu oq bo'sh joy turibdi. Shunga bosamiz va galereyaga kelib chiqa, galereyaga kiramiz. Galereyadan biz skachat qilib olgan rasmni topamiz. Mana screenshot qilganini tanladim va shuni to'g'rilab qo'yamiz va mana bu yerda skachatni rasmi bor. Mana strelka. Bo'lsamiz izobrajeniya saxranino. O'rta bilan chiqib ketib, yana brauzerga kirdik, mana bu yer YouTube deb yozamiz. YouTube kelib chiqadi, YouTube ga kiramiz. Agar akkauntingizni kirgizmagan bo'lsangiz, mana bu yerda mana Simenit account degan joyi bor. Bu yerga dabavit account qilib kirib olishingiz mumkin. Men hozir boshqa bir akkauntga kirdim mana. Va bu yerdan moy kanal degan joy yozuvi bor, moy kanalga kiramiz. Bu yerdan nastroit vid kanali bor. Tak, bu yerdan branding kelib chiqadi, brandingga bosamiz. Va mana ikkinchi turibdi izobrajeniya bannera bor. Zagruzitni bosamiz. Va o'sha qirqib olgan rasmimizni tanlab turib, ptichkani qilib, atprayt qilinadi. Bu yerda mana bunday bo'lib chiqadi. I gotovani bosamiz. Tayyor. O'z o'rtasiga o'zlingni ismlaringni yoki bir boshqa kanallaringni nomlarini yozishingiz mumkin. O'sha mana ko'rsatib qo'ygan joyga. Mana bu o'rtaga tushadi. Ko'rsatib qo'ygan. Xullas shu. Bugungi videomiz do'stlar va opublikovat qilib qo'yasizlar, eslingizdan chiqmasin. Saqlang qilgandan keyin opublikovat qilinadi. I tayyor, perejdite na kanal mana ko'rishingiz mumkin. Kanalimizda. Xullas do'stlar, qiziq bo'ldi degan umiddaman sizlar bilan. Habidullayev Ulug'bek bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Ko'rishguncha xayr aziz do'stlar.